Svetlar, do'stlar, katta xolamiz ham ko'rsatib berolmaydi, chunki katta xolamiz bu ish bilan shug'ullanmaydi. Demak, aytmoqchimiz, barakali sochiqlar, yana yangi partiya, yangi svetlari. Вообще чёткий lari, narxlari 19 ming so'mdan bitta bitta qilingan, mana barakali. Uchta uchta, to'rtta to'rtta o'rab qo'yilmagan. Qalinligi mana чёткий, suv olishi yaxshi, hidlanib qolmaydi. Xo'p, narxi 19 mingdan. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilib bog'laninglar, доставка qilib chiqaveradi. Hamma svetidan bor. 100 ta oling, 10 xil svet bo'ladi. 200 ta oling, 20 xil svet bo'ladi. Mana qarang, mazza qiling. Eng chiroyli, chiroyli svetlar. 19 ming narxi. 40 ming. 40 ming. 40 ming. Любой 40 ming. 40 ming. Mana, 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 mana. Do'stlar, mana ponni bu taraf 40 ming. Bu taraf mana. Yerdan tepagacha 40 ming hammasi. Mana qaranglar, kilosi. 40 ming. 40 ming. Shiqir shiqir 40 ming. Dubayskiy ko'ylaklar 40 ming. Amerikanskiy 40 ming. Shoxonalari 40 ming. Kimga kerak bo'lsa, личка ga yozinglar. O'ta katta объем ga ko'p olaman deganga 35 mingdan qilib beramiz. Maza qilib foydalaninglar. Do'stlar, mana. Qancha kerak sizlarga mana. Mana ular hozir Tojikistonga sotilibdi. Tojikistonga chiqib ketibdi bu narsalar. Списка qilib qoplaymiz buni hozir. Mana ular qolganlar. Qizlarjonlar, mana Lady Home pochtalar chiqib ketyapti. Boya ko'rgan bo'lsanglar, Qirg'izistonga ham, Tojikistonga ham zakazlarni qoplab chiqardik. Endi adminlarimizga, bu adminlarimiz olib sotadigan klientlarimizni zakazlari hammanglarni savdoyinglarni bersin, ertaga yetib boradi. Do'stlar, hozir Samarqanddan bir opamiz zakaz bergan. Mana hozir bir oshdan yuklar tayyorlab turgan jarayonimdan mana hozir lavha. Общий kista olganlar. Ya'ni bu 20 pochka berishim kerak edi. Bu yerda hozir 13 pochka berdim. Ya'ni qolganlarini qidirib turdim, esimga tushib ketdi video qilish. Do'stlar, kimga kerak bo'lsa, narxlari atigi скидка da 35 mingga tushdi. Bemalol 35 mingdan foydalanib olinglar do'stlar. Hammasi eng chiroyli narxlarda, eng chiroyli holatlarda mana maza qilib olinglar, olinglar, olinglar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomer ham bor, undan tashqari mana bemalol Telegram kanaliga o'tib ham obuna bo'laverasiz. Mana bunaqa qaranglar, mana bunaqa Dubayskiy opalar ham, mana arabskiy opalar ham hammasi atiga 35 ming so'mdan aksiya narxlarda. Kimga kerak bo'lsa, aytinglar, сразу доставка qilib chiqarib beramiz. Demak, azizlar, charchamanglar. Kishiliklar, Xitoy. M brend, dantella deganlari. Do'stlar, mana прямо sizlarga ko'rsatay. Narxlari o'ta shikolat narxlarda sumkalari bor yo'g'i 115 ming so'mdan maza qilib foydalanishlaring uchun mana sizlarga. Bu ikkita, uchta, to'rtta, beshta bilan biz anaqa qilmaymiz do'stlar. Hammani xabari bor. Maza qilinglar. 115 mingdan original. Xo'p, bir kishilik dantillalarimiz. Maza qilinglar. Mana buni kamzil, мужской ga ham, женский ga ham to'g'ri keladigan. Hozir biz Andijonga sotdik mana hozir. Andijonni mashinasi nomeri. Chiqarib boryapmiz o'rtoqlar, kimga kerak bo'lsa, mana bunaqa o'ta qalinidan qimirlamaydi keyin o'ta qalini ikki taraflama nachosligini biz ulgurji narxda 60 ming so'mdan beryapmiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Do'stlar, o'sha 44 minglik sochiqlarimiz mana 10 tasi, ya'ni donasi 4400 so'mdan to'g'ri keladigan. 4400 so'mga hozir sochiq beradi aslida do'stlar. Mana 10 ta упаковка da maza qilib foydalanib oling. Agar yo'q, bu kir bo'lib qoladi, unaqa, bunaqa deganlarga mana do'stlar, ha, foydalanish kerak. Mana shunchalik variant sizlarga do'stlar. Katta skladdan turib mana gapirilyapti. Maza qilinglar. Narxlari 44 ming so'mdan bemalol Qo'qon shahridan доставка qilib chiqarib beramiz. Bular hammasi распродажа, скидка narxlarda. Kimga kerak bo'lsa, narxlari 24 mingdan bemalol zakaz beraverasizlar. Mana расцветка lari, materiali har xil hammasini atigi 24 ming so'mdan narxlari. Bemalol nechtadir kerak bo'lsa aytaverasizlar. Hammasi доставка qilib chiqarib beramiz. 24 ming so'mdan narxlari. Do'stlar, charchamayapsizlar, mana bunaqa коробочный yorib yuboraman modellar. Atigi bular 75 ming sotilgan narsalar, скидка da hozir 39 ming, aybi bor, коробка si yo'q. Mana hozir коробка yo'qlik hisobiga hammasini 39 mingdan berib yuboryapmiz. Kimga kerak bo'lsa, yozaverasizlar. Agar ko'p объем olaman deganlarga 35 mingdan qilib berib yuboramiz. Bizda mana ko'p paxla qoplarda hammasi sotuvdagi narsalar. Do'stlar, charchamanglar. Kimga kerak bo'lsa, yozaverasizlar. Mana shu 72 minglik narsalar. Mana bunaqa коробка li narsalar. Коробка yo'qlik hisobiga arzon qilib, скидка qilib berib yuboryapmiz. Dehqonchilik Xitoyda narsalari kimga kerak, do'stlar? Bular nima deganlarga mana hozir bular mana. Yo'q, qaranglar, ikkita tursi kiydirib qo'yibsizlar deb aytsam qizlarga, yo'q, bu bitta ekan bu mana. Bitta ekan bu. Mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa modellar. Общем, hozir xullas katta partiya bor bizda. Mana qoplarda hammasi, bular скидка da 3000 so'mdan qilib tashlaganmiz. Hammasi lashimiga kelgan apa singillarimiz yokida Telegramdan заказ bergan apalarimiz shunda video yuzdan gaplashyapti qizlar bilan. Пачка si 12 ta 12 ta solingan, kimgadir bunaqa, kimgadir unaqa, kimgadir bunaqa, 50 talab, 100 talab maza qilib olaverasizlar. Bemalol uyda tayyor biznes. Mana xohlaganlarga 600 tadan qoplangan hammasi. Kimga kerak bo'lsa, narxi 3000 so'mdan, bemalol bog'lanaverasizlar. Mana sizlarga Viberda eng dodo xo'jasi.